marhamat, badiiy sahnamizga Madatoy onamizni taklif etamiz. Qani marhamat. Ko'zlarimga keng bu olam chiroyli, o'zingga o'xshaydi bolam chiroyli. Mendan ranjimang ey yoru do'stlar. Avvalambor assalomu alaykum barchaga, hurmatli xonimlar va janoblar, oqshom xayrli bo'lsin deymiz. Hurmatli mehmonlar, mezbonlar, bugun ushbu xonadonning bekasi, qirolichasi desak ham bo'ladi. Madatoy onamiz 67 bahorni qarshi olibdilar. Allohdan uzoq umr, sihat, salomatlik, hamisha xonadoniga Allohning fayzu barakati yog'ilib tursin deymiz. Har on, har lahza, har soniya farzandlari, nabiralari baxt, kamoli va rohatini ko'rib yuring. Hamisha bahor gullari kabi go'zallikda bo'ling, yuzingizdan aslo kulgu tabassum arimasin deymiz. Bugun sizni xursand etish uchun qalbingizga xursandchilik ulashaylik deya mehrli farzandlaringiz murojaat qilishdi. Onamni bir xursand etay, yuzlarida tabassum bo'lsin deya ushbu oqshomda aynan siz uchun mana shunday go'zal fayzli kechani tashkil etdik. Allohdan uzoq umr, sihat, salomatlik, hamisha mana shu uyni to'rida piru badavlat bo'lib otam bilan farzandlarni, nabiralari boshidagi toji bo'lib duo qilib o'tirish har on nasib ro'z aylasin. Alloh nasib etib umra hajlarga qayta borib, hoji ona, hoji ota bo'lishlik nasib etsin deymiz. Hech qachon kasal bo'lmang, dard chekmang, hamisha yuzingizda kulgu tabassum bo'lsin. Quvonchli kunlar, baxtli lahzalar, to'y hashamlar ketuzilmasin, bardavom bo'lsin. Bugun sizni yaxshi ko'rgan mana shunday Allohning suygan bandalari xonadoningizda jam bo'lib turishibdi. Biz ham barcha nomidan tavallud ayyomini qutlab muborakbod etamiz. Ayzamda chiroyli guldiroz qarsaklar bo'lsa, mana shu onajonimiz uchun tavallud kunlari qutlug' muborak bo'lsin deymiz. Aytilmagan arzim ko'p ekan, bajarmagan farzim ko'p ekan. Dunyosidan qarzim yo'q, ammo onasizdan qarzim ko'p ekan. Mazlumlarning jolasi qadar, ko'zlarining nolasi qadar, sochlaringiz tolasi qadar, onasizdan qarzim ko'p ekan. Bizni dunyoga keltirib oq yuvib, oq sut mehr bergan onajonlarimiz hamisha baxtimizga bor bo'lsin, sog' bo'lsin, umrlari doim uzoq bo'lsin deymiz. Dunyoning jamiki eng yaxshi niyatlarini, ezgu dil izhorlarini sizga tilaymiz. Badiiy sahnamizga hurmat va ehtirom bilan Elmira yangamiz taklif etaman. Qani yangajon, keling. Qani, she'rdalar keling yanga. Siz chaqiryapmiz. Ona, eng qizig'i bugun siz bilan bir kunda tavallud topgan keliningiz ekan. Assalomu alaykum. Sizni ham bugungi 38 bahor bilan chin qalbdan muborakbod etamiz. Hamisha farzandlaringiz baxtiga, ota-onangiz, yaqinlar baxtiga, turmush o'rtog'ingiz bilan eng baxtli kunlarning egasi bo'lishda davom eting. Farzandlarni rohatini ko'rib yuring. Mana shu onamning duolari bilan hamisha el nazarida bo'ling deymiz. Sizni ham qutlab, tabriklab, ushbu chiroyli to'rtliklarni sizga taqdim etamiz. Xonadonlar nurlarga to'lsin, yuzingizda quvonchlar bo'lsin. Siz biz uchun qadrli inson, tavallud kun muborak bo'lsin. Dilingizda bo'lsa goh kemtik, chiqaringda bo'ling siz tetik. Shukr aytay, shu yoshga yetdik. Tavallud kun muborak bo'lsin. Qo'shaloq ayyomlar muborak bo'lsin deymiz. Hurmat va ehtirom bilan badiiy sahnamizga farzandlarini taklif etaman. Atalgan Guldastovich chiroyli sovg'a salomlari bilan kelib, onajonimizni xursand etib qutlaydilar. Qani marhamat, badiiy sahnamizga farzandlar, jigarlar, kelinglar. Ko'zlarimga keng bu olam chiroyli, o'zingga o'xshaydi bolam chiroyli. Mendan ranjimang ey yoru do'stlarim, aslida hammadan onam chiroyli. Yig'lasam yig'lab, u kulsamda kulgan, meni yuragida jonida bilgan. Baxtim ko'rayin deb qaddi bukilgan, aslida hammadan onam chiroyli. Onam chiroyli, onam chiroyli.
onam chiroyli. Aslida hammadan onam chiroyli. Onam chiroyli, onam chiroyli. Aslida hammadan onam chiroyli. Ona kayfiyatlar qanaqa, xursandmisiz? Doim xursand bo'lavering, hech qachon kasal bo'lmang. Azizlar, ayni fursatda men Badiiy saqlamiz markaziga farzandlarini, jigarlarini taklif etishdan avval ana shu onamizni turmush o'rtog'i o'nlab necha yillar davomida yelka umr guzaronlik qilib kelayotgan Siyla otamizni taklif qilaman Badiiy sahnamizga. Bugun onamizni tabriklash, qutlash uchun va qalbdagi shirin tilaklaringlar eng haqli inson turmush o'rtoqlari. Keling ota, chiroyli tabriklarni sizdan tinglaymiz. Assalomu alaykum. Heyecanlısın, baxtimga omon bo'l. Bir umrga birga bo'laylik. Mendan keyinga qolding. Rahmat kattakon. Farzandlari barchani taklif etaman. Shirin tilaklar bilan onajonni yaxshi ko'rishlari-yu, ajoyib tilaklarini izhor etib qutlab tabriklashadi. Keling. Katta farzandlar, navbatdagilar hammasi kelsin. Qani marhamat. Aya, baxtimizga sog' bo'ling. Bunaqa yoshlar ko'pini ko'rib yuring. Nevara, chevara, hammamiz baxtimizga sog' bo'ling. Hamisha mana shu oshna o'g'aylarimiz, yaqinlarimiz, hammamiz davramizda bo'ling. Mana shu Xudo qancha umr bergan bo'lsa, hammasini yaxshi, zavqli o'tkazishingizni tilayman. Rahmat kattakon. Marhamat opa. Bugun ayajonim tug'ilgan kun ekan. Ayajonim hamisha baxtimizga sog' bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Eng yaxshi tilaklarni sizga. Navbatdagilar. Keling, sog' tog'a, keling. Ana marhamat. Assalomu alaykum yana bir bor. To'liq gapiravering, qisqa qilmasdan. Boricha gapiring. Ayajon, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Yuzaga kiring. Baxtimizga omon bo'ling. Nevarlarni huzurlarini ko'ring, bizlarni ham huzurlaringizni ko'ring. Tabriklayman, yuzaga kiring. Endi seni ham tabriklayman. Qanisa qayda? Kel, bu yoqqa kel bunday. Tabriklayman. Baxtimga omon bo'l. Bolalar baxtiga sen ham sog' bo'l. Shu bolalar huzurini ko'raylik, nevarlar huzurini ko'raylik bizlar ham. Endi yoshiga kirib yuraylik zamonlarda. Rahmat sizlarga. Bu bo'ldi bas. Rahmat kattakon. Mayli. Gapirib o'tganlar. Yana bir bor tavallud ayyom shukrona kun muborak bo'lsin. Hamisha kulib yuring, hech qachon yuzingizda qayg'udan yosh bo'lmasin. Ko'zlaringiz faqat quvonchdan kulib tursin deymiz. Shu farzandlaringiz yoningizda bo'laversin, xonadoningizga Allohning fayzu barakoti yog'ilaversin. Quvonchli kunlar bardavom bo'lsin, hamisha dasturxoningiz ochiq bo'lsin. Shu otam bilan duo qilib charchamang farzandlaringiz. Mehribonim, mening parvonim. Atrofimda doim giryonam, bunchalarim yaxshisiz yaxshi. Bolam deya yashagan onam. Betob bo'lsam tunlari turib, boshim silab suhbatlar qurib, uxlamagan bedor o'tirib, bunchalarim yaxshisiz onam. Ro'mollari boshlarida, qalin o'sma qoshlarida yashar aziz yoshlarida. Onajonim, jonim onam. Uyimizning fayzi o'zi, dardga davo aytar so'zi. Bizni ko'rib quvnar ko'zi.
onajonim jonim onam, malikasiz taxtimizga, shiddat qo'shib shaxtimizga. Omon bo'ling baxtimizga, onajonim jonim onam, farishtadek nurlar sochib duo qilar qo'lini ochib. Tashvishlar ham ketar qochib, onajonim jonim onam. Onajonlarimiz doim baxtimiz yomon bo'lsin deganlar. Qo'llaringiz bo'lish bo'lsin. Bitta chiroyli g'ildiras qarsak bilan yana bir bor shukrona kun muborak bo'lsin deymiz. Oqshom barchaga xayrli, mazmunli va aloqa effekt o'tsin. Badiiy sahnamizga hurmat va ehtiromlar, otamizni, onamizni chiroyli raqsga taklif etamiz. Bugun sizning kuningiz. Barcha tashvishlar va g'amlarni unuting. Charchoqlarni chiqaramiz. Badiiy sahnamizda onajonimiz, qani unda biz boshladik. Ona bir chiroyli raqslar bilan xirom aylab berasiz. Marhamat. Qani ketdik unda. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Baxtu davlat boshimdagi toj, kuy alanga yangrar dilxiroj. Farishtadek naqarang quloq, davlatlarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloq, davralarda o'ynasin onam. Bolam debam bo'lar fidoyi, orzulari poktur samoyi. Bolam debam bo'lar fidoyi, orzulari poktur samoyi. Yorug' yuzligim go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Yorug' yuzligim go'zal nuroni, davralarda o'ynasin onam. Qo'rqmas bahodir, ona duosiga qarniga qodir. Qo'msuke jonimi qo'rqmas bahodir, ona duosiga qarniga qodir. Xizmatidayib bo'layin hozir, davralarda o'ynasin onam. Xizmatidayib bo'layin hozir, davralarda o'ynasin onam. So'zi ushqur, nafaslari qo'l, yuragidagi tafti so'nmas sho'x. So'zi ushqur, nafaslari qo'l, yuragidagi tafti so'nmas sho'x. Boshimiga yeb qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Boshimiga yeb qilayin qulluq, davralarda o'ynasin onam. Ey moshig'in yuzi, sho'xi qolsa bo'lmas, yurakchasi kuymasa, dilxoda yonsa bo'lmas. Amallarni g'udisga yolg'iz sinsa bo'lmas. Ishqingni yurakka chiqarib olsa bo'lmas. Daryoga tomgan yoshni qaytarib olsa bo'lmas. Alagöz boy boy boy, alagöz boy boy, alagöz boy boy boy.
Yine canım. Hep koyun ye.